Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan men Ancha Rus kanal, do'stlar. Bugun biz sizlar bilan men qishloqda va raid qal'a quryapti. Men Google Play'da u kanalimda o'chirib, boshqa qilib kanal ochdim. Va Dreamers bilan men musobaqalashyapman. U yangi kanal ochmoqchi. Va u kanal ochmoqchi yangi. U bilan musobaqalashmoqchiman. Kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar, do'stlar. Dreamsga qanday nom tanlash mumkin? Izohlarga yozib qo'yinglar. Izohda kimni layki ko'p bo'lsa, o'shanikini nomini qo'yamiz. Nom tanlashni bilmayapman, do'stlar. Obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Musobaqada men g'olib bo'lishim kerak, do'stlar. 100 ga maqsad u bilan musobaqada 100 ga bo'lish. Va mening mod qo'shmasdan nima yasadim? Qaranglar, kompyuter yasadim va klaviatura. Va obuna bo'lib, like bosib qo'yishni unutmanglar. Qaranglar, shuncha narsam bor. Va do'stlar, mana Alex skinimni topolmam. Shunday, mana bunday. Yo'q, bu kerak emas. Va menga raidga hujum qilamiz. Bu porz ekan. Do'stlar, mana shu yerda qaysi birini sotib olsak bo'ladi? Mana shunisini bilamiz, mana shunisini. Video. Va Dreamsga ham obuna bo'linglar, do'stlar. Gapirmaganim sababli bir narsa bo'ldi. Hozir do'stlar.